Assalamu alaikum, sizler bilan Nodir Bek. Bugungi video dasturimizda o'z ona bolasini osgani to'g'risida ma'lumot berib o'taman. Demak, videoni ozgina qo'yib o'taman va suhbatimizni davom ettiramiz. Mana ushbu video rolikni ko'rdingiz azizlar. Qaysi ona o'z bolasini o'z qo'llari bilan osar ekan? Shunaqangi bemehr onalarimiz ham ko'payib ketganmi? Shunaqangi onalar holi ham bormi? Bemehr ona farzandini o'z qo'li bilan dorida osib turib, azoblab turibdi. Ey bemehr ona, ba'zi bir insonlar bor, ba'zi bir ota-onalar bor, farzandga zor, tirnoqqa zor onalar bor. Ota onalar bor. Ushbu ayolchi o'z qo'li bilan farzandini azoblab turibdi va o'z ko'zi bilan ko'rib turibdi bola qanchalik azob chekayotganini. Siz nima degan bo'lardingiz? Ushbu ayol to'g'risida qanday o'ylagan bo'lardingiz? Xulosa chiqarish sizdan. Ushbu videolarni ko'rib turib shunaqangi vujudim larzaga keldi. Kinolarda ko'rardik, bolasini ayol urib turib, yolg'och qilib turib urganini kinolarda ko'rardik. O'ylardikki, bu kino, lekin haqiqiy real hayotimizda ham ushbu narsalar bo'lib turibdi. Biz bunga ko'z yumib o'ta olmaymiz. Ko'z yumib qarab o'tirish vaqti allaqachon o'tib ketdi. O'ylaymanki, bu ayolga chora ko'riladi. Agar chora ko'rilganda ham onalik haqidan mahrum qilinadi, ya'ni bola tortib olinadi. Azizlar, ushbu video rolingimizga like bosing, podelitsiya qiling, hamma ko'rsin, hammaga tarqating, barcha ota-onalar bundan xabardor bo'lsin. Shunday ota-onalar bor, dedomdan farzand olib o'stirishyapti, tirnoqqa zo'rligidan. To'g'risi bolaga achindim, to'g'risi shunaqangi achindim. Bemehr ayol. Afsus, afsus, holigacha oralarimizda shunday onalar, bemehr onalar bor. O'z farzandini dorga osish, yetti uxlab tushishga kirmagan narsa bu. Qana qilib o'z farzandini ayol dorga osishi mumkin? Balog'atga yetmagan bola. Ustiga ustak holi bu bola yosh bola, balog'atga yetmagan. Videodan ko'rinib turibdiki, 5 yaşar, 6 yaşar bola ko'rinishidan. Ming afsus. Shunday ayollarga ming afsus. To'g'risi, nima deyishni ham bilmay qoldim. Videoni ko'rib chiqib, tez xulosa sizdan. O'ylaymanki, tez orada bunday insonlar yo'qolib ketadi. Hammaga rahmat, e'tibor uchun katta rahmat. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Yaxshilikda ko'rishguncha. İnsan bolası Allah'ın binasıdır. Mana şu binanı vayran kıyan insan mel'un, lanetidir. Bola özüge özü işançı yol buluşluğu, boynu kısırıp kalışlığı, bunun asası sebebi otası boladı, yakınca terbiye verirken murabbesi boladı. Mana şu kompleksini kalışlığı boladı. Farzandını hata iş kıyan payıttı, boshqalarni oldida urib so'kish, boshqalarni oldida tanqid qilish, ma'lumot qilishlik, boshqalarni oldida xijolat qilishlik. Shu narsa bolani qalbida mana shu kasallikni keltirib chiqaradi. Bu kasallikni nomi o'zini nuqsonli his qilish deyiladi. Va mana shu kichkinaligida unga kirib qolgan, qalbiga joylashib qolgan bu shuur umrini oxirigacha u bilan birga bo'ladi. Boshqalarni oldida taqdirlash, kamsitish,
sökish, haqorat qilish bolani asabi uchun, ruhoniyati uchun, psixikasi uchun juda bir salbiy ta'sir ko'rsatadi. Shuning uchun bolasi xato ish qilganda hammani oldida so'kayotgan, xatoga yo'l qo'yganda hammani oldida urayotgan ota bolani qalbini sindiryapti, ko'nglini cho'ktiryapti.